Bu video O'zbekistondagi barcha Farhodjon ismli jigarlar uchun maxsus bo'ladi. Sizni ham Farhodjon ismli jigaringiz bor, videoni o'ziga jo'natib, kommentariyaga отметка qilib qo'ying. Kimga shunaqa заказ qo'shiqlar kerak bo'lsa, kimda kim o'z Instagram blogini yuritmoqchi bo'lsa, menga murojaat qilasizlar. Mana shu nomerlarga Telegram, WhatsAppdan yo oddiydan прямой dan 24 ga 7 telefon qilaverasizlar. Instagram Directimga ham yozaveringlar. Ismingizga qo'shiq aytib, история ga qo'yib, отметка qilib beraman. Xizmat narxi pullik. Telefon qilsangiz kelishamiz. Joningiz sog' bo'lsin. Ketdi. Farhodjon ismli jigarlar uchun maxsus yangi qo'shiq. Rossiyaga boradimi? Koreyaga boradimi? Amerikaga boradimi? Xudo buyursin. Kelib Nexia oladimi? Yo Malibu minadimi? Hasadgo'ylar sinadi, qandini ursin. Rossiyaga boradimi? Amerikaga boradimi? Koreyada yashaydimi? Xudo buyursin. Kelib Nexia minadimi? Yo Malibu oladimi? G'iybatgo'ylar sinadimi? Qandini ursin. Qandini ursin, qandini ursin. Farhodni g'iybat qilmay qandini ursin. Xudo buyursin, Xudo buyursin. Farhodni g'iybat qilmay Xudo buyursin.